My name is Steve Tsoukalas, and I'm a special advisor. İsmim Steve Tsoukalas. Sydney Opera Uyida maxsus maslahatchiman. I start to work in Opera Uyida 1968-yil 19-iyundan ishlay boshlaganman. O'shanda 23 yoshda edim. O'sha paytdan fikr xayolim shu binoda edi. Unga qattiq mehr qo'ygandim. More in my mind. Every day I was thinking about the building. I was in love with the building. When I come 5 o'clock in the morning, bu yerga ertalabki soat 5 da kelaman va hamma narsani ko'zdan kechirib chiqaman. Everything you have to look after. Olive oil for the Greeks. Zaytun moyi yunonlar uchun ko'p narsani anglatadi. Yunonlar qadimda Olimpiya o'yinlari payti yog'ni badanlariga surishgan. Bu ularni qumdan himoya qilgan. From the sun. Sprite on the top there. Endi moyni lattaga biroz purkaysiz. Keyin bronzaning ustini 1-2 yaxshilab artib olasiz. Qarang, juda chiroyli ko'rinadi. And they looks beautiful. I come here because bu yerga kelishimning sababi men binoni, ishimni juda sevaman. Opera uyi mamlakatimning ramzi. Biz unga g'amxo'rlik qilishimiz kerak. Bu bino hayotimning bir qismi deb ko'raman. Bu yerda ishlasam hech qachon charchamayman. O'zimni doim xursand his qilaman. I never feel tired. I feel happy. I reject. Men nafaqaga chiqish degan narsani xayolimdan qo'yishga harakat qilaman. Albatta bir kun kutilmaganda fursat keladi. O'shanda ushbu binodan latofatli xonimdan ajralish men uchun nihoyatda qiyin bo'ladi, chunki men uni juda qattiq sevaman. Because I'm in love with this lady. I start and I marry on the same. Men ishga kelgan yilim uylangandim ham. Shunday ekan, mening bir-biridan go'zal ikki ayolim bor. Bir uyimda biz u bilan chiroyli oila qurganmiz. Ikkinchisi, men uzoq yillardan beri har kuni keladigan mana shu opera uyi. For so many years, the feelings. Unga nisbatan hissiyotlarim beqiyos. Yuragim qatidagi bu muhabbatni hech kim yo'qota olmaydi. I can remove the strong love I've got in my heart for this beautiful building.